turnirlarini toshkin ufc Fight pass platformasi orqali muntazam kuzatib boring hoziroq ro'yxatdan o'ting assalomu alaykum islom alaykum, assalom. Toshkentga kelgan paytingdan anchagina vaqt o'tdi bu orada sen ufc chempioniga Birinchi navbatda o'zbekistonlik ko'plab muxlislar nomidan yengil vazn chempionlik kamari bilan tabriklayman katta rahmat doimo sizlarda mehmon bo'lish yoqimli islom chal zaliveryaga qarshi tarixiy jang 22 oktyabr kuni o'tkazildi orada atigi 3 oy vaqt o'tdi va sen keyingi jangga tayyorgarlik ko'ryapsan o'zingga dam olishingga va tituldan zavq qolishga juda kam vaqt ajratmadingmi to'g'risini aytsam g'alabadan zavq qolishga yoki dam olishga umuman vaqt bo'lgani yo'q oktagondan chiqishga ulgurmasimdan yangi jang tashkil etib berishdi bo'shasishga umuman vaqt bo'lgani yo'q o'ylaymanki mana shu jangimdan keyin imkon bo'ladi yeah, lekin yana nimadir o'zgarishlar bo'lib qolishi mumkin jang tugashi bilan aynan Alex Volkanovskiyga chaqiruv tashlading bu jamoang bilan oldindan tuzilgan rejamida yoki qaror o'sha joyda qabul qilindi. bu qaror ufc tomonidan qabul qilib bo'lingan edi valkanovskiy jang g'olibiga qarshi chiqishi kerak edi men shunchaki uni oktagonga chaqirdim avstraliyada moslashuv jarayoni qanday kechyapti va tayyorgarlik haqida biroz to'xtalsang. Jangga 20 kun qolganda yetib keldik hozir 10 kuncha vaqt o'tdi yaxshi <khamsı, yakshan> hammasi havoga <ge> o'rgandik <yakshan> sal issiqroq <sığ> <yakshan> pert chiroyli shahar ekan havosi yaxshi <yakshan> aylanib keldik okeanga <yakshan> <andikü> tushib chiqdik <çıptik>. yaqinda <yakshan> habib nurmagomedov barchani hayron qoldirib murabbiylik faoliyatini tugatganini e'lon qildi buni qanday qabul qilding va tayyorgarlik rejangga qanchalik ta'sir qildi buni to'g'ri <yakshan> tushunib qabul qildim <yakshan> odam ba'zida dam olishi va oilasiga vaqt ajratishi kerak faoliyatini tugatib bo'lgan o'zim ham faoliyatimni tugatib bo'lganimdan keyin oilam do'stlarim qarindosh urug'im bilan vaqt o'tkazishni xohlayman unda ham avvaldan shunday rejalar bor edi ammo tugatgandan keyin qaytangi yanada band odamga aylandi butun jamoamiz a'zolarining janglariga borardi mashg'ulot kempida murabbiylik burchagida bo'lishiga to'g'ri kelardi shu sababli uni to'g'ri tushundim tayyorgarlikka kelsak hammasi o'sha o'sha oldindan qanday og'ir mehnat qilgan bo'lsak hozir ham shunday ishlay yaqinda bergan intervyusida murabbiying haver mendes valkanovskiyning qobiliyatini juda yuqori baholadi uni eng aqlli raqib deb atadi aleksni sen uchun eng xavfli raqib desa bo'ladimi bilmadimu eng xavfli pass... deb aytmagan bo'lardim chunki uning jang qilish uslubi qandaydir yashirin xavfni o'z ichiga olmaydi avvalgi raqibim olivero rostdan ham xavfli edi u nima qilishini oldindan aytib bo'lmasdi qo'l oyoq zarbalari bor edi og'ritishlar ishlatib qo'yishi mumkin edio'n ikkinchi fevral kuni bunisiga baho beramiz ko'p mutaxassislar bu jang tahlilida aleksning antropometriyasiga e'tibor qaratadi ya'ni oyog'i kaltaligi og'irlik nuqtasi pastligi tagdaundan himoyasi portlovchi uslubi va hokazo o'zing bu haqida nima deya olasan va ana shu jihatlarni yo'q qilish uchun qanday harakatlarni amalga oshirmoqchisan tagdounlardan yaxshi himoyalanganini hali ko'rmaganman deyarli barcha jangida uni yiqitishgan u hozircha haqiqiy kurash bazasiga ega va uni bu masalada qiynay oladigan raqib bilan to'qnashgani yo'q ko'p raqiblari pancherlar edi ha artega grepler ediyu uning muammosi yiqitib bo'lib tepadan nazorat qila olmasdi barcha tushundiki islom maxachev aktiv chempion bo'ladi yaqinda ufc dariush olivera jangi ustida ishlayotganini ma'lum qildi ushbu jang g'olibini raqib sifatida ko'rish senga qiziq bo'larmidi da? darius bilan ha shunga aytdimda boya balki bu jangdan keyin ham dam ololmasman ufc yangi jang belgilab qo'yishi ham mumkin o'ylaymanki <laughs> agar Darius yutsa no, dumae, 100% asosiy davogarga aylanadi olivera no, masalasida bilmadim lekin xullas no, agar no, shu jang g'olibini no, menga taklif qilishsa no, qabul qilishim aniq. <laughs> Endi chempionlik darajasiga yetganingda raqib tanlash imkoniyati ham bo'lishi mumkin agar tanlashga to'g'ri kelsa kim bilan to'qnash kelishni xohlarding to'g'risi <coughs> daryushni ko'rishni xohlardim chunki olivera bilan urushib bo'ldik <coughs> benil esa g'alabali seriyada ketyapti ko'pchilik u bilan raqobatli jang bo'lishini aytmoqda shu sababli bu variant ko'proq ma'qul islam intervyu uchun rahmat chiroyli g'alaba tilab qolaman va mutloq chempion statusida yana bizda mehmon bo'lib ketasan degan umiddaman bo'ldi albatta boraman <feyle> faqat janglar orasida <feyle> ko'proq <kuprak> vaqt berishsa chunki <feyle> <Çünkü> toshkentga <feyle> borishim bilan darrov uchvazn yig'ishimni bilaman <feyle> <feyle> rahmat islom omad <feyle> tilayman rahmat